Hozirgi kunda hammani ehtiyoji uchun kerak bo'lgan texnikani, ya'ni ham очиститель, ham увлажнитель ustiga biza foyda qo'yib sotishni o'zimizga lozim deb bilmadik. Videoni oxirigacha ko'rib, hamma tanishingizga repost qilib qo'ying. Shu texnikalarni ustiga 1 dollar ham foyda qo'ymasdan o'zini kirgan narxdan sizlarga berib yuboramiz. Skladimizga Beston brenddan 2 в 1 ham очиститель, ham увлажнитель olib kelib qo'yganmiz. 18 oy o'zini to'liq kafolatlari bo'ladi. 99,9% bakteriyangizni o'ldirib beradi. Modeli bilan narxini любой joy bilan qiziq ko'rishingiz uchun mana modellarni ham yozib qo'ygan. Eng qizig'i joyi, ekrani shunaqa sensorli bo'ladi, o'zini pultlari ham chiqadi ichidan. Wi-Fi orqali boshqarsangiz bo'ladi. И filtrlari ham, mana ko'ryapsizlar, HEPA 13 antivirusli filtr bo'ladi. Uyingizni bemalol 30 kvadratdan 50 kvadrat joyingizgacha очистка qiladi, ham namlab ham beradi. Shu modelni hamma yoqda, bilmadim, narxi necha pul sotishyapti, 220 ham, 230 ham sotishyapti. Biza buni sizlarga o'zini kirgan narxida foyda qo'ymasdan turib 160 dollardan berib yuboramiz. Hamma tanishiga tashlab qo'ying. Inshaalloh foydali bo'lsa, подписаться qilib, shuni bemalol skladimizdan olib ketaversanglar bo'ladi.